o'n birinchi trek do'zaxning ikkinchi qopqasi saratonning avji jazirama issig'ida qizib yotgan qizil vagonlarda toshkentdan jo'nab krasnoyarsk peresilniy punktiga borgunimizcha bir haftami o'n kun yo'l yurdikmi bilmadim bu orada yana qaysi peresilniy punktlariga tushdik kimlar bilan uchrashib kimlar bilan xayrlashdik birortasi esimda qolmadi negaki poyezd jilishi bilan butun dunyo ko'zimga qorong'u ko'rinib ko'ngilga toshkentda qolganlar u kelajak taqdirimni o'ylashdan o'zga hech narsa sig'may qolgandi endi qachon yana ona yurtim bola chaqa qarindosh urug'larim bilan diydor ko'rishaman qayta ko'rishish nasib bo'ladimi yo'qmi butun xayolim o'shanda edi hattoki qizil vagonga urib tiqilgan odamlarning saraton issig'ida sasib bijig'ib ketishlari suvsizlik oyoq uzatadigan joy yo'qligi istagan vaqtingda hojatga chiqish imkonidan mahrumliklar ham bu ayriliq azobi oldida hech gapdek tuyulib qolgan edi taxminan toshkentdan chiqqanimning ikkinchi haftasi bo'lsa kerak krasnoyarsk pерeselны punktiga olib keldi bu yerga kelganimda yo'l yo'lakay boshdan kechirgan azob uqubatlarimu hatto toshkent pereselniy punktida ko'rgan fojialarim ham hammasi unutilib ketdi u kunlarga ham shukr qilib qoldim krasnoyarsk peresilniy punktida ko'rganim qirg'in urushlar ko'ppa kunduz kuni bir birlarini ko'z oldingda o'ldirishlar ayniqsa undan keyingi shimoliy muz dengiziga tutashgan taymir yarim orolining dudinka portiga borgunimcha bajadagi o'n o'n besh kun ichida boshdan kechirganim vahshiyliklar aslo aqlga sig'dirib bo'lmasdi krasnoyarsk пересел punktini kgb ichki qamoqxonasidan keyingi do'zaxning ikkinchi haqiqiy qopqasi desa bo'ladi xudo qarg'agan bandalarigina bu yerga keladi ajalingdan besh kun ilgari o'lib ketish hech gap emas kgb qamoqxonasida tergovchilar qiynasalar ham nazoratchilar xo'rlab bir nafas ko'zingni yumishga qo'ymasalar ham ammo hukm qilinguningcha o'zini o'zi o'ldirib qo'ymasin deb sening hayotingni qo'riqlab har daqiqa nazorat qilishardi bordiyu o'lim jazosiga hukm qilinishingni bilganlarida ham seni otishga o'zlari xumordek ehtiyot qilardilar hatto sen o'zing ham har holda hukm qilingunlariga qadar qandaydir umid bilan o'lmasligingga ishonib yasharding endichi perlniy yoki barjada bitta kiyiming yoki o'g'rilarga yoqqan biror narsang uchun ular seni talasalar o'ldirsalar hech kim surishtirmaydi bu yerdagilarning hammasi bir biriga begona hatto o'g'rilar ham bir necha toifaga bo'linadilar ular ham o'zaro bir birlariga yov 1952 yilning iyul oyi boshlarida meni krasnoyarsk o'lkasiga olib kelishdi bu yerga tushda yetib kelishimizga qaramay kun issig'ida vagonlardan ne uchundir tushirmay ovqat ham suv ham bermay kechgacha qamab o'tirdilar переsilni punktga olib kelganlarida yarim kechaga yaqin edi shunda ham ichkariga kiritish oldidan hammamizni odat bo'yicha mol sanagandek birma bir sanab kimligimiz jinoyat moddalarini so'rardi o'rnimizdan turib yurishga ijozat berib zonaga kirish oldidan bir birimiz bilan gaplashmaslik shovqinlanmasligimizni tayinlab buguncha hammom binosida yotishimizni aksincha o'g'rilar narsalarimizni talashliklari mumkinligini ochiq aytib o'tishdi bizlarni hammom binosida joylab ustimizdan qulflab ketishlariga qaramasdan oradan ko'p o'tmay aytganlaridek eshiklarni ochib kirish tuynuklardan tushishga urinishlar bo'la boshladi yo'l azobi chala chulpa uyqu ming xil qiynoq xayollar bilan tong ottirdik ertasi kuni bo'lib bo'lib baraklarga kirgizishdi hali yuklarimni joylashtirishga ulgurmasimdanoq atrofimda toshkent peresilkasidagi kabi mehribonlar paydo bo'lib nimaga qamalganim etap qayerdan kelganini so'ray boshladilar albatta bu tabiiy bir hol kimdir o'z tanish bilishini kimdir biror yangiliklar borligini bilishga qiziqadi ammo mening atrofimdagilarning maqsadi nima ekanligi keyingi vaqtlarda bir muncha tajriba orttirib qolganim uchun menga ma'lum edi garchan ular qayerdan kelganimni so'rasalar ham bejo ko'zlari narsalarimda bo'lib niyatlari menda nima borligi pullarim bo'lsa qayerdaligini bilish uni boshqalar egallab ketmasdan oldinroq o'zlari egallash edi men mamat ismli qo'liga tasbeh ushlagan xushbichim mo'ylab qo'ygan kiyim boshi durustgina kavkazlik bilan qo'shni bo'lib qoldim o'zimning kimligimni aytdim menga yaxshi muomalada bo'ldi men uning kimligi bilan ortiqcha qiziqqanim yo'q bunday qilish ham xatar edi chunki stukach mahbuslar orasidagi gap o'g'irlovchi josuslar, likda sendan shubhalanib qolsalar yoki uning raqiblari seni u bilan do'st deb o'ylasalar bu ham hayoting uchun xatarli bo'lishi mumkin edi mamatning kimligi nimaga ge qamalganini surishtirmagan bo'lsam ham atrofdagi mahbuslarning unga munosabati menga esa o'zining xotirjam bo'l gardash deyishidan uncha munchasi bunga yaqinlasha olmasligi sezilib turardi ammo yaxshi gapirib uning o'zi ham narsangni qoqib olish hech gap emas. chunki o'g'rilarning bir toifasi yashirib emas oldinga kelib mana shu narsangni bir yoki arzimagan bir narsani ko'rsatib shunga almashaylik deb ochiqchasiga so'rab oladi bermay ilojing ham yo'q zo'r bo'lsang kuching yetsa olishasan bo'lmasa mamatning vajohatidan siyosiy mahbus emasligi aniq edi demak bu sharoitda eng to'g'ri yo'l muomalasiga qarab muomala qilmoq ehtiyot bo'lmoq krasnoyarsk perеlk ittifoqdagi eng yirik peresilkalardan bunda minglab odam joylashadigan o'nlab baraklar bor butun lagerlarga abakan norilsk kalima varkuta tayshet hammasiga shimoldan tortib uzoq sharqgacha mahbuslar shu yerdan jo'natiladi men biror tanishni uchratarmikinman degan niyatda 2-3 kundan keyin baraklarga nazar solmoqchi bo'ldim axir men bilan sudlangan shuhrat mirzakalon hamid sulaymon va boshqalarning birortasini sudda ko'rib ajrashganimcha ko'rganim yo'q edi ko'rarmikinman degan umidda ammo afsuslar bo'lsinki bir barak ichiga qadam qo'ygandim inson bolasining xayoliga kelishi mumkin bo'lmagan vahshiylik ustidan chiqib qoldim vahimadan orqaga qaytmoqchi bo'lib qadam qo'yishim bilan eshik oldida turgan ikkitasi yo'limni to'sib to'xtatdi bo'layotgan bu voqeaga qarab chidab turib bo'lmasdi dodlashning esa iloji yo'q edi hattoki men emas kattakon barakda qancha odam bor edi bilmadim birortasi sado chiqarmasdi barakning o'rtasida ikki uch odam bittasining qo'l oyog'idan ushlab ko'tarib tepaga otardi yerga tushgandan keyin tipirchilashiga qaramay yana ko'tarib otishardi yu, ammo ovozi chiqmasdi og'ziga nimadir tiqilgan edi bu ahvol bir necha bor takrorlanib uni yarim o'lik bo'lganiga ishonganlardan keyin barakdan chiqib ketdilar men umrimda xayolimga kelmagan bu dahshatdan bir nafas es hushimni yo'qotgancha nahotki yigirma besh yil shular bilan yashayman deb o'ylardim nahotki yarim o'lik bo'lib yotgan bu bo bechora odamning gunohi nima edi qimorda utqazganmi yoki sheriklarini sotganmi yoxud o'g'rilar bilan olishmoqchi bo'lgan qaysarroq siyosiy mahbusmidi bu sir edi mahbuslikning azoblaridan yana biri shuki dardlashishga ishonarli dardkash topolmaysan qamoqda ham erkinlik yo'q ko'nglingdagi gapni aytolmaysan qamoqda ham seni kuzatadilar mahbuslar orasida ham gapingni maxsus bo'limga yetkazuvchilar bo'ladi yigirma besh yil berib qo'yibdi bundan ortiq nima bo'lardi demoqchi bo'lsang xato qilasan sovetlarga qarshi gaplaring uchun yana ham og'irroq ishlarga qo'yishlari omon qolishing gumon bo'lgan lagerlarga yuborishlari bola chaqangga xat yozishlardan mahrum qilishlari mumkin bo'ladi bir kunni uch kunga hisoblaydigan lagerlar ham bor degan gap agar rost bo'lsa demak yigirma besh yilga hukm qilinganlar yetti sakkiz yilda qutulib chiqishi mumkin ozodlikka chiqib o'lmay diydor ko'rishga birdan bir umid qilsa bo'ladigan narsa chin bo'lsa shu eshitishimcha bu imtiyoz ham hamma lagerlarda hamma mahbuslarga berilavermas ekan xo'sh meni qayerga qanday lagerga olib borishadi bir kunlik mehnatingni uch kunga hisoblaydiganigami yoki katerijniysigami bordiyu bir kunlik mehnatingni uch kunga hisoblaganlarida ham qo'limda biror hunarim yo'q xo'sh men nima ish qila olaman peresilkada qolgan kunlarim bu azoblardan qanday qutulish haqida xayol surarkanman olmotadan mening vagonimga chiqib bir necha kun men bilan birga bo'lgan qozoq yozuvchisi qayum muhammadxonovning asoslimi asossizmi taskin beruvchi gaplarigina dalda berardi cho'kayotgan odam osmon parchasiga ham tirmashadi deganlaridek unga ishongim kelaverardi bundan boshqa nima iloj bu bezorilik xunrezliklardan umidsizlikka tushmay bir nafas bo'lsa ham senga darmon bo'ladigan narsa rostmi yolg'onmi mana shunday to'qilgan gaplar edi xolos lekin bunday oldi qochdi gaplarni ayrim mahbuslar shu qadar asoslab xuddi o'zlari bosh qoshida bo'lgandek gapirardilarki bir dam bo'lsa ham ishonmay ilojing qolmasdi ayniqsa mendek yigirma besh yilga hukm qilingan muhammadxonovning gaplariga hozirgi holatda ishonmay ilojim yo'q edi chunki u o'z gaplarini shunday ishonch bilan dadil aytardiki hatto har bir xatti harakati butun ko'rinishi ham buning asosli ekanini tasdiqlardi ko'rinishidan basavlat oq ok yuzli bu odam mening nazarimda qamoqdan chiqqanga o'xshamasdi hatto u ko'rpa yostig'ini orqalab bizning vagonga chiqqanda ham qiyofasidan qamalgan odamning tashvishi aks etmagandek ko'rindi kundalik hayotidagidek men bilan muomalada bo'ldi hatto u o'zigina emas boshqalarning ham shu jumladan mening ham dushmanligim yigirma besh yil qamoqda yotishi mumkinligiga ishonmasdi u yigirma besh yil bo'lmag'ur gap yigirma besh yilda yo eshak o'ladi yoki podsho deganlaridek hayot ham siyosat ham bir xilda turmaydiku oqsoqol ayniqsa bizda nima ko'p rahbarlarning almashinuvi ko'p bugun yagoda rahbar bo'lsa ertaga u dushman o'rniga yejev bo'ladi mana yejev dushman bo'lib fosh etilgandan keyin u qamagan odamlar oqlanib o'rniga beriya bo'ldi kim biladi buning o'rniga boshqasi kelsa oldingisini o'zini qamab siz bilan bizni noto'g'ri ayblangan deb chiqarib yuborish hech gap emas siz bilan men shoirlarmiz men qozog'iston respublikasi gimnining muallifiman siz bilan mening sovet hukumatiga qarshi asarimiz yo'q nimamiz dushman bundan tashqari yaqinda eshitgan gapim shu bo'ldiki kodeks ham o'zgararkan amnitsiya bo'larkan juda bo'lmaganda qamoqdan bir kunni uch kunga hisoblab chiqarishi bu aniq derdi meni nimaga qimaganlarini surishtirib bilgach xuddi qonunshunosdek bular hammasi bo'lmag'ur gaplar lagerga yetib olgach moskva generalniy prokuror sssr oliy sudi oliy sovetga shikoyat yozsak o'shalarga yetib borsa bo'ldi ishimizni qaytadan ko'rib chiqarib yuborishadi deb meni ishontirardi bu gaplarni u menga taskin berish uchunmi yoki o'zi ishongani uchun aytarmidi bilmadimku yaxshi ishlasang qamoq rejimini buzmasang bir kunni uch kunga hisoblashlari mumkin deganida boshqalardan ham bu haqda eshitganim uchun ishongim kelsa ham ammo moskvaga bosh prokuror oliy sudga yozsak shikoyatimiz yetib borsa bas chiqarib yuboradi yoki qamoq muddatini qisqartiradi degan gapiga mutlaqo ishonib bo'lmasdi bular bari tagi puch o'ylanmay aytilgan gaplar edi chunki qamalganimning dastlabki kunlarida men ham xuddi shunday umidda shunday fikrda edim ammo suddan keyin ayniqsa yuzlab minglab qayta qayta qamalganlar bilan uchrashib ularning hikoyalaridan keyin bu fikrim butunlay xato ekanini anglay boshladim axir bitta bizlar emas shuncha shuncha qamalib otilib 25 besh yilga qamalib ketayotganlarini nahotki moskvadagilar bilmayotgan bo'lsa bexabar bo'lsa nahotki jumhuriyatdagilar moskvadagilardan bemaslahat o'z erkilaricha odamlarni qamayotgan bu ishlarni qilayotgan bo'lsalar muhammadxonov bilan bir necha kun yo'lda birga bo'lgan kunlarimizdagi gaplarni eslab o'ylarimni oxiriga yetkazmasimdanoq birdaniga pereselniy punktining hovlisidan o'nlab odamlarning baqir chaqiriqlari ursur, to'polon ovozi eshitilib qoldi men yonimdagi mamatga bu nima gap eshityapsanmi degandek qaradim ammo u esa eshitgan bo'lsa ham hech narsa bo'lmagandek to'polonlar qirg'inlar bunday sharoitda tabiiy bir hol degandek yostig'iga yonboshlab tasbehini beparvo o'giraverdi ammo men ahvolni bilmoq bo'lib asta tashqariga chiqdim tashqarida 30, 40 ga yaqin odam o'zaro qirg'in qilishardi bir tomonda yaxshi kiyingan oyoqlarida xirom etik harbiy kiyim kiygan 10-15 besh polyak ofitserlari ikkinchi tomonda ularni talamoqchi bo'lgan bir to'da o'g'rilar qo'llariga tushgan narsa bilan tayoqmi toshmi hovlidagi vitrinalar hatto barakdagi narsalar bormi buzib bir birlarini urardilar birovlarning ko'zi chiqqan birovlarning boshi yorilgan yiqilganlarni ayamay holdan ketguncha tepa verdilar. polyak ofitserlari alamzadalik hamda harbiy kishilar bo'lganlaridan o'g'rilar bilan jon achchig'ida olishardilar ofitserlarda yaxshi usti bosh ortiqcha kiyim kechak soat qimmatli narsalar borligining isini bilgan o'g'rilar ularni talamoqchi bo'lganlar albatta o'z vatanidan ayrilish alami alamzadalik uning ustiga jangda chiniqqan odam odamlar bulardan qo'rqib o'z mollarini bir to'da bezorilarga indamay berib qo'yarmidi bir birlarini quvib urardilar bir birlariga begona bo'lgan mahbuslar esa ikki tomonga ham aralashmasdi ayrimlari hatto bu to'polonlardan xabardor bo'lsalar ham bir birining go'shtini yesin degandek baraklardan chiqishni ham istamasdilar bunday paytda faqat mahbuslar emas qamoq nazoratchilarining o'zlari ham olomonni bostirish uchun o'rtaga tushmasdilar qo'rqardilar ur yiqitni bostirish uchun peresilka hovlisining to'rt burchagidagi mezanalarda turgan soqchilar ogohlantirish uchun avtomatlardan yuqoriga bir necha marotaba o't ochdilar polyak ofitserlari yaralangan sheriklarini sudragancha o'zlariga ajratilgan maxsus barakka kirib eshiklarni yopib oldilar o'g'rilar kechasi ham ularning baraklariga bosib kirishmoqchi bo'ldilar ancha vaqtgacha g'alva tinchimadi ertasiga ofitserlarni qayergadir olib ketishdi ular ketdiyu baribir bu yer tinchigani yo'q chunki o'g'ri muttahamlar hukmron edilar bu qadar shafqatsizlik bu qadar vahshiliklar chumoliga ozor bermagan bir umr xalqimga ilm ma'rifat beray deb boshini kitobdan ko'tarmagan ko'zoynakda yo'lini zo'rg'a topadigan umr bo'yi odob va axloqdan dars bergan tolibi ilmlar uchun bu bezorilarning qilmishlarini ko'rish unga bardosh berish o'limdan ham og'ir edi inson xayoliga keltirolmagan bunday xo'rliklarga chidash insonlarni bu qadar xo'rlash oyoq osti qilish ilm fan bu tabarruk siymolarning uvoli qarg'ishlari bir kun yoqalaridan tutmasmikin deb o'ylardim ammo yonimdagi odam befoyda o'ylarimdan afsuslangandek hurrag otardi kim biladi balki bu kechasi kimnidir talash uchun kunduz uyqusini olmoqchi bo'lgan o'g'ridir hammasiga chidaysan xurraklarga ham qirg'inlarga ham tungi tuvakning sassig'iga ham chunki kechasi baraklarning eshigi qulflab qo'yiladi hojatga tunda shu yerda chiqiladi hammasiga chidaysan choy qayoqda ichishga suv topilmaydi yuz qo'lingni yuvmaslikka ham chidaysan o'rganasan oradan uch to'rt kun o'tgandan keyin yuklarimiz bilan yo'lga tayyorlanishni aytishdi endi qayerga haydashadi endi olib boradigan joylari qanday balki bundan ming battaridir lekin hozircha bu yerdan qutulganingga shukr qilasan enasoy daryosi portidagi barjaga chiqarish uchun haydab borishdi barchaga chiqish oldidan o'g'rilar bilan birga bo'lish azobidan joni halqumiga kelgan siyosiy mahbuslar ularni alohida kayutalarga qo'yishni o'g'rilarga qo'shmasliklarini talab qila boshladilar ko'pchilik bo'lib norozilik bildirdilar etap boshliqlari avvaliga bunga rozilik bildirgan bo'lsalar ham kemaga chiqar oldidan joy yetishmasligini bahona qilib o'g'rilarning yaxshi toifasi ularning o'z nazarlarida shikast yetkazmaydigan toifasi bilan birga bo'lishimizni aytdilar jallodning yaxshisi qaysiyu yomoni qanday bo'ladi nima qilganda ham jallod jallodda o'g'rilarning qandayligi ularning fe'llarini etapma etap bir necha marotaba birga bo'lib juda yaxshi bilib qolgan siyosiy mahbuslarning bu noroziliklari foyda bermadi soqchilar avtomat va itlar bilan qushxonaga kelgan moldek hammamizni haydab kayutalarga tiqa boshladi qayerga qochasan senda nima ixtiyor bizlarni kemaning pastki xonasiga tiqishdi boshliqlar bezarar deb maqtagan o'g'rilar birinchi kundayoq qiliq ko'rsata boshladilar ko'ngillari xushlagan joyni egalladilar siyosiylarni hojatga chiqish uchun qo'yilgan bochkaning yonidagi joylarga issiqdan nafas olib bo'lmaydigan burchaklarga tiqib qo'ydilar tepadan yog'och chelaklarda uzatilgan ovqatlarni taqsimlash ham o'shalarning qo'llariga o'tdi qamoqning ovqati ma'lum ammo shuni ham xohlagancha taqsim qilish o'shalarning ixtiyorida yog'lig'ini o'ziga olib yolg'onini boshqalarga beradi agar shu ham qolsa qarshilik qilish befoyda kemaning pastki qorong'u qavatida seni bo'g'ib mollaringni talashlari hech gap emas ular bilan sen teng bo'lolmaysan o'rganmagansan bundan tashqari siyosiylar o'ttiz qirq kishi bo'lsa ular ko'pchilik edi yigirma besh yil shular bilan birga umr kechiradigan bo'lganingdan keyin qaysinisi bilan olishasan axir <Akhar> bular tasodifan jinoyatga qo'l urib qamalgan odamlar bo'lmay aksincha ozodlikda ham qamoqda ham mehnat qilmay qarta qimor o'ynab birovlarni talash hisobiga yashaydigan odamlar edilar erkinlikda odam o'ldirish o'g'rilik qilish xavfliroq qo'lga tushsang qamashadi ammo bu yerdachi ki, kim kimni o'ldirganini surishtirishmaydi odam o'ldirish bir birlarini talash bu yerda bemalol savdo xo'jalik sohasida ishlagan boyvachcharoq odamlar yoki siyosiy mahbuslar uylaridan tuzukroq kiyim kechaklar ki yemish olishlari mumkin ammo bularchi boshqalarda bo'lsa demak ularniki qanday qilib tortib olishni yaxshi bilishadi qamoq degan shunday bir joyki bu yerda bir ikki yil umr kechirgan ayniqsa uzoq muddatga hukm qilingan siyosiy mahbuslarning ko'ngliga na kiyim kechak ki na yaxshi yeyish ichish sig'ardi bu do'zaxdan bu shaytonlardan qutulib omon qolishni o'ylardi xolos birinchi kechamiz tinch o'tdi boshliqlar aytgandek birortasi bizlarga tegmadi bu tinchlikning sababi ertasiga ma'lum bo'ldi buning sababi kechasi bilan shilishni kimdan qanday boshlash rejasi tuzilgan ekan bular kun uzu kun uxlashardi kechasi hamma uyquga ketgandan keyin tunda mo'ljalga olganlari kimningdir qopini kimningdir chamadonini titishga boshlashardi hatto ehtiyot qilib shimolning sovug'iga asqotar deb tagingga solib yotganing po'stin nimchangni ham tortqilay boshlardi albatta sen buni sezasan lekin shu bilan qutulsam bosh ko'zimdan sadaqa deb yoningga ag'darilib bir ishora ham qilasan baribir u olmay qo'ymaydi agarda jur'ating yetib ko'zingni ochib nima qilyapsan degan taqdiringda ham mahniyom o'g'rilarning shevasida almashamiz deydi da qonuniy qilib o'zining biror uvadasini yechib berib senikini olib ketaverardi bu bilan qutulmaysan ertasiga kelib tuguningni titadi albatta bir necha peresilkalarda bo'lib undagi fojialarni ko'rgan odam qarshilik ko'rsatishning befoyda ekanini bilib bor narsasini berib qutulishga rozi bo'ladi chunki bular bitta ikkita bo'lsa boshqa gap edi kayutaning yarmidan ko'pini shular egallagan bularning dastidan na moharkang o'rab chekishga na qog'ozing qolardi albatta senga qamoqda moharka o'rash uchun qog'oz bermaydi kgb qamoqxonasidan olib ketishlaridan oldin uydan kelgan yetti so'm pulimga kvitansiya berishgan edi moharka o'rashga ka qog'ozim qolmagach oz moz bo'lsa ham xumordan chiqish uchun o'sha kvitansiya qog'ozini bo'lib bo'lib bir necha marotaba chekishga yetkazdim shuni ham ikki uch chekimligini o'g'irlab olib qo'yadi enasoy bo'ylab turxansk igarka orqali dudinka yetgunimizcha qancha kun o'tdi yodimda yo'q bu arada boshliqlar aytgan bezarar do'stlarimiz uydagilar berib yuborgan boshdan oyoq yangi etik kiyimlarimizni bitta bitta olib o'zlari kuyovlardek kiyinib eski choriq uvada kiyimlarini bizlarga qoldirib bo'lishgandi bu odamlarning dahshatli jihati yana shunda ediki bular faqat seni narsangni talab qolmasdan o'zaro talashib bir birlarini o'ldirishga ham tayyor mahluqlardan farq qilmasdilar mana necha kunki ular kemaning uzun uzun mixlarini sug'urib tuni bo'yi sopol tovoqlarga charxlab nayzadek qilib qo'shni kayutada ketayotgan boshqa toifadagi o'g'rilarga hujum qilish uchun kema devorini teshib o'tmoqchi bo'lardilar bularda bizlardek na bola chaqa tashvishi na orzu havas na nohaq qamaldim nega degan afsus armon bor edi yana jinoyat qilsam qamoqda umr umrim ku degan fikr ham yo'q edi nega shunday qayerdan paydo bo'lgan bu odamlar bular kimlar bularni shu ko'yga solgan bunchalik vahshiyliklar sababi nimada o'z o'zimizcha shular haqida o'ylarkanman ularga nisbatan bo'lgan cheksiz qahru g'azab nafratim yumshab uning o'rniga hatto qandaydir achinish bu sho'rliklarda ham nima ayb degandek his paydo bo'la boshlardi haqiqatan ham bularning inson qiyofasini yo'qotib hayot mehnat bola chaqa orzu havas zavqidan mahrum bo'lishlari jazodan ham qo'rqmay qamoq bilan erkinlikka befarq qarashlarining sababi nima deb o'z o'zimcha o'ylayman bizlar shu choqqacha bunga asosiy sabab deb vatan urushi davridagi ochlik yalang'ochlik bolalarning ota onasiz qarovsiz qolishi deb o'yladik tagini o'ylab ko'rsang bunday fikrga mutlaqo qo'shilib bo'lmaydi axir urush faqat bizning mamlakatda bo'ldimi xitoyda bo'lmadimi yaponiya amerika g'arbiy germaniya polsha chexoslovakiyada urush bo'lmadimi hammasida bo'ldi ochlik yalang'ochlik ota onasiz yetim qolganlar bularda ham bo'lmadi deysizmi bo'lgan agar o'g'rilik avlodlarning buzilishi urug'iga bog'liq bo'ladigan bo'lsa bu davlatlarning birortasida hatto bir milliardga yaqin aholisi bo'lgan xitoyda ham bizlardagidek o'g'rilik odam o'ldirish avj olib ketgani yo'q ku agarda axloq buzilishi chindan ham urushga bog'liq bo'lsa ikkinchi jahon urushi davrida unga qatnashmagan davlatlar deyarli kam qolgan edi axir butun jahonni bizlardagidek o'g'ri muttaham bosib ketmadiku axir nega mamlakatimizning hamma burchagini qamoq lagerlari bosib ketdi o'g'ri muttahamchiliklarning avj olishiga urush sabab bo'lgan bo'lsa millionlab ilm ahli davlat arboblari 1937 yilgi tinchlik yillari hozirgi g'alabadan keyingi 1950 yillarda qamalishlariga sabab nima bularni ham urush buzdimi urush davrida davlatga ziyon yetkazmay qo'poruvchilik qilmay ochlik yalang'ochlikka chidab kelgan muallim bormi yozuvchi dindor bormi hammasining endi qamalishiga en sabab nima bizning mamlakatda o'g'rilikning avj olishiga ham eng yaxshi odamlarning nohaq xalq dushmani deb qamalishiga sabab bitta u ham bo'lsa inqilobdan keyingi siyosatimizda yo'l qo'yilgan xatoliklar xalqni boy kambag'alga ajratib bir biriga qarama qarshi qilib qo'ydik birovni boy deb birovni dindor deb mol mulkini uy joyini chirqiratib tortib olib quloq qilib boshqalarga berdik birovlarning haqqidan qo'rqmaslik quloq qilinib begona yurtlarga surgun qilinganlarning ko'z yoshlari nolalariga rahm qilmaslikka o'rgatdik mana shu siyosat mehr shafqatning orada ko'tarilishi yo'qolishiga sabab bo'lmadimikin xohlagan odamni xohlagan paytda qamash surgun qilish mol mulkini tortib olish kabi adolatsizliklar sud tergov organlaridagi qonun buzilishlari yoshlar o'rtasida kelajakka ishonchsizlik uyg'otmadimi nohaq qamalganlarning oilalari do'st yaqinlari qarindosh urug'larida davlat siyosatiga nisbatan ishonchning susayishiga halol bo'lib jon kuydirganning foydasi yo'q halol bo'lganlar nima bo'lyapti o'zingni o'yla bir amallab kuningni ko'rsang bo'ldi deyishga sabab bo'lmadimikin barjada xayolga tolgancha yosh yosh yigitlarni shu ahvolga tushganlari qamoqlarda o'tayotgan umrlariga achinardim hatto ayrimlarning yoniga yaqinlashib suhbatlashgim ham kelardi axir bular ham odam ku bizning jamiyatimizda o'g'rilarning bunchalik ko'payib ketishiga balki qonunimiz uning bo'shligi sababdir axir ikki og'iz to'g'ri gapni aytganlar xalq dushmani sanalib yigirma besh o'ttiz yil ozodlikdan mahrum qilinadi ammo o'g'rilik hatto odam o'ldirganlarga esa bunchalik jazo yo'q ularga munosabat qamoq sharoitida ham boshqacha lagerda o'g'rilar siyosiy mahbuslarni xalq dushmanlari fashistlar desa siyosiylar esa o'g'rilik odam o'ldirib qamalganlarni kesatib xalq do'stlari deb atashardi dindorlar yozuvchilarning bu yerda bezorilarcha ham qadri yo'q edi ular lagerlarda siyosiy mahbuslardek 12-15 soatlab 50 daraja issiq sovuqda ishlashmaydi ularning bir kunlik ishini 3 kunga hisoblash imkoni bor balki mana shunday munosabat ham o'g'rilarning ko'payishiga olib kelmaganmikin axir bizlarda qadimda o'g'rilarni ushlashsa qo'llarini kesishardi olomon qilishardi vaholanki jinoyatchilikka qarshi jamoatchilik talabi bilan chora ko'rilmaydi axir yaqin yaqinlargacha ham xitoyda o'g'rilik qilganlarni xalq o'rtasida maydonlarga olib chiqib osishdi hozirda esa o'g'rilik bilan qo'lga tushgan odamning to'pig'idagi tomiri kesilib tashlanadi yomon cho'loq bo'lib qiytanglab yuradi balki shuning uchun ularda o'g'rilik yo'qdir nega bizlar shunday qilmaymiz o'g'rilik bezorilikning dunyo bo'yicha bizlarda bunchalik ko'pligiga sabab balki dinning yo'q qilingani yoki xudodan qo'rqmay bandadan uyalmasligimi bunday xayollardan tashqari meni kechadan beri yonimda qayt qilib uxlamay ingrab yotgan odamning bugun yana istmas ko'tarilib qornidagi og'riq zo'rayib tortgan azobi uning qilgan arzi dodiga soqchilarning bizlar vrach emas degan beparvo javobi o'g'rilarcha ham qadr qimmatimizning yo'qligi qiynardi shu orada barjamiz to'xtab kimdir turxanska keldik desa boshqasi bu yer igarka dedi qayerligi hammamizni kemadan tushirgandan keyin ma'lum bo'ldi bizlarning barjamiz to'xtagan bu yer shimoliy muz okeaniga tutashgan taymir yarim orolining dudinka degan joyi bo'lib buni port deb ham atab bo'lmasdi bir ikki yog'och butka qaqqayib turardi atrofda na bir inson sharpasi va na bir odam yashaydigan xonadon bor bu yerlarda yilning o'n oyi qahraton qish bo'lib bir oy bir yarim oylik iliq issiq kunlarda yuk paraxodlari konlardan mahbuslar qazigan madanlarni olib ketib unga kerakli narsalarni yetkazib berarkan avgust oyining o'n beshlarida bu yerda qor bo'ronlari boshlanib daryo muzlab qatnov ham to'xtardi bir oz kechikkan kemalar kelasi yilgacha muzlab qolib ketardi men kelgan payt iyul oyining oxiri avgustning boshlari bo'lib qop qora bulutlar orasidan quyosh goho ko'rinib qolishiga qaramasdan shimoldan esgan izg'irin badanlarni junjuktirardi qishdagidek yuzlarini o'ymalardi shimol botqoqzorlarida besh o'n kunlik issiqda tirilgan och chivillar ochiq joyga yopirilib talardi atrofda odam zoti yo'q butun atrof jimjit bir tomon pastak pastak daraxtlardan iborat tundra bir tomon okeanga tutashgan daryo butun atrof dunyodan ajralgan mahovdek vahimali nahotki kimsasiz yerga meni olib kelishgan bo'lsa biz siyosiy mahbuslarni kayutadan tushirgach yana familiyamiz jinoiy moddamiz necha yilga hukm qilinganimizni so'rab sanay boshlagan nazoratchilar qandaydir shubha bilan har birimizga tikilib o'zaro nimalarnidir gaplashishdi ularning shubhali qarashlarida jon bor edi chunki biz siyosiy mahbuslar hammamiz tanib bo'lmas darajada o'zgarib qolgan edik kemadan tushgan vaqtimizda bizlarni faqat boshqalar emas hatto o'zlarimiz ham bir birlarimizni tanimay qolgan edik chunki bizlarning hamma yaxshi kiyimlarimizni o'g'rilar egallab o'g'rilarning butun uvada eski kiyimlari botinka telegrekalari yirtiq kepkalari bormi bizlarga o'tib qolgandi obkom sekretarining qishda kiyish uchun uyidan olgan yangi etagi o'rnida eskirib ketgan tufli issiq qalpoq o'rnida jiyagidan kartonni chipir qaynatishga yoqilgan yirtiq kepka ayrimlari esa ko'ylaksiz mayka ustidan telegreka kiyib olgan edi siyosiy mahbuslarning o'g'rilarga talanib bu ahvolga chidab indamay turishlari qo'rqqanligidanmidi yo'q ularning bunga befarq qarashlari besabab emas edi yigirma besh yilmi o'n besh yilmi shular bilan birga yashash bundan buyongi hayot hamon shular bilan bo'lishini o'ylagan odam shikoyat qilishni o'ziga lozim ko'rmasdi bundan tashqari xo'sh qaytarib olding deylik tutqunlikda xoru zorlikda o'tgan umringda besh kun yaxshi kiydingu kiymading nima shuni o'ylab ko'pchilik qaytarib olishni talab qilmadi bizlarning bunday xayolimizni sezgandek etap soqchilarining insoflilaridan biri kimki nimalaringni olgan bo'lsa qo'rqmasdan aytaveringlar olib beramiz ular bilan ikki dunyoda ham bir bo'lmaysizlar ko'rishmaysizlar degan gapni aytib bizlar bilan birga bo'lgan o'g'rilarning hammasini kayutadan olib chiqib birma bir oldimizdan o'tkazdi birov ana meni etigim desa biri anavining boshidagi qalpoq meniki deb unga eski kepkasini qaytarardi xullas o'g'rilarning qo'llariga kishan solib bir tomonga haydab bizlarni esa yelkada qoplarimiz bilan yayov qizil vagonlar oldiga olib kelishdi yomg'ir yog'a boshladi o'tiringlar deb buyruq berganlaricha sovuq shamol bilan chelaklab qo'ya boshlagan yomg'ir badan badanimizga singib o'g'rilardan qaytarib olgan kiyimlarimiz jiqqa ho'l bo'lishiga qaramay ochiq yerda soatlab tutib turdilar shular ham inson farzandlari ku deb achinish na rahmi shafqat bor edi biror panaroq joyga olishni xayollariga ham keltirmasdilar men ularning qiyofalariga tikilib bunday bag'ritoshliklariga hayron qolardim tasavvur qilolmasdim ular o'lasanmi qolasanmi sendan o'tgan azobni xayollariga ham keltirmasdilar chunki ular seni har qanday qiynoqqa loyiq xalqning ashaddiy dushmanlari deb qarardilar ertasi kuni bizlarni lagerga olib keldilar kechadan beri yog'ayotgan yomg'ir iyulning oxiri bo'lishiga qaramay birdaniga qorga aylandi sovuq kiyimlarimiz jiqqa ho'l men kelgan lagerni bu yerdagilar tiriklar qabristoni deb atasharkan bu vahimali xunuk nomning negaligi menga keyin ma'lum bo'ldi trek bo'lditiriklar qabristoni men kelgan qamoq lagerini bu yerdagi mahbuslar tiriklar qabristoni deb menga o'xshash yigirma yigirma besh yilga hukm qilinganlarni esa otilmay yoki osilmay qolgan tirik murdalar deyisharkan albatta menga o'xshash yangi kelganlar uchun bunday gaplarni eshitish qanchalik og'ir bo'lmasin ammo tagida haqiqat yo'q emas edi men bu gapning qayerdan kelib chiqqani nega shunday deyishlari sababini surishtirganimda de, bir yilgina bu yerda yashab ko'r nega ekanini bilasan qo'yasan deb javob berishdi bunday javobda ular nimani nazarda tutganini bilmadimu haqiqatan ham ular aytgandek bir yil emas bir ikki oy emas kelgan kunimdanoq bu gaplarning nega aytilgani sababi ayon bo'la qoldi haqiqatdan ham bu lager ular aytgandek tiriklar qabristonidan farq qilmas edi krasnoyarsk peresilniy punktidan bizlarni qo'riqlab kelgan soqchilar odatdagidek mol sanagandek bir bir sanab lager boshliqlari ixtiyoriga topshirishlari bilanoq ularni qiziqtirgan birinchi narsa kimning qo'lidan qanday hunar kelishligi bo'ldi chunki lager eshigiga qadam qo'ygan shu soat shu daqiqadan boshlab yozuvchi yozuvchi yozuvchimas ministr emas ishchi kuchiga qulga aylangan edik endi sen kasbingga kuching yetganiga qarab emas lager boshliqlari nimaiki ishni buyursa shuni qilasan lagerga kelgan birinchi kunimizdanoq odatdagidek yerga o'tqazib eng avval oramizda betonchi yuk tashuvchi santexnik g'isht teruvchi temirchilar borligini surishtirishdi oramizda men degan biror odam topilmadi ammo oshpaz tikuvchi sartarosh novvoy yamoqchilar bormi deb so'raganda mendan boshqa ko'pchilik men men deb baravariga qo'l ko'tara boshladi hattoki qarag'anda lageridan kelayotgan leningradlik tarixchi olim ham novvoy bormi desa ham keyin tikuvchi bormi desa ham qo'l ko'taravergan edi bunchalik ko'p hunarlarni qachon o'rganib ulgurgansiz deb so'rasam besh o'n yil lagerma lager yurib uning tuzini totib sharoitiga tushunib qolgan odam bo'lgani uchun qo'l ko'targanlarning hammasi ham shum, shu hunarlarni biladi deb o'ylaysanmi birortasi ham bilmaydi maqsad yetmish darajada qahraton sovuq bo'ronli qish qirovli kunlarda usti yopiq issiqroq joyga bir amallab kirib olib jon saqlash xolos dedi lager boshliqlari kerakli kasb egalarini tanlab bir tomonga o'tqazib qolganlarga navbat yetgach yusupov kim deb alohida urg'u bilan so'radi sen shoir ekansan a bu yerda qalam bilan qog'oz yo'q faqat belkurak bilan cho'kich bor mehnat sharafimiz baxtimiz deb kuylab kelgansan mana endi o'zing amalda ko'rasan deb yer qazuvchilar brigadasiga qo'shib qo'ydi ertasiga ishga chiqdim qo'limga yer qazish uchun cho'kich shag'alni tashish uchun g'altak arava tutqazishdi men bu lagerga kelgan vaqtimda bir yarim yildan ortiq quyosh ko'rmay qamoqda yotib tergovchilarning haqorat zug'umlari peresilni punktdagi fojialarning ruhiy qiynoqlari bir necha oylik yo'l azoblari uyqusizlik ochliklardan keyin ozib to'zib vaznim ham bolalarnikidek qirq ellik kilogramga kelib qolgan edi uning ustiga qon bosimim bosh aylanar darajasida pasayib ketgan bu yerlarda 11 oy qish bir oygina iliq issiq kunlar bo'lib yerlar abadiy muzlikdan iborat bo'lgani uchun cho'kich bilan muzliklarni qazib bir g'altak aravani to'latish ham mening ahvolimda oson emas sherigimning yordamida bir amallab to'latib uni yerdan uzib ko'targanimda ham taxta yo'lning ustidan ikki qadam yurmasimdanoq qo'lim qaltirab muvozanatimni saqlolmasdan ag'darib yuborardim atrofimdagilar avvaliga kulsalar ham oradan ko'p o'tmay faqat planni o'ylaydigan brigadir menga keruha sen mening brigadamga ishlashga yaramaysan ishimni orqaga suryapsan faqat mening brigadamga emas umuman lagerga to'g'ri kelmaysan seni qamoqda olib qolishlari kerak ekan qamoqbop ekansan dedi uning gapini eshitgan atrofdagilardan ba'zilari shoir ekan uni mehnat lazzatidan mahrum qilma shu vaqtgacha mehnat baxt mehnat sharaf shon keltiradi deb yozib kelgan lekin yaxshiroq mehnat qilmaganmi bechora baxtga erisholmayapti erisholmagan baxtiga erishaman deb umid bilan bu yerga kelibdi noumid qilma mehnat qilsin izlagan baxtini shu yerdan topar bunday sharafdan mahrum qilish insofdan emas derdi albatta bu alam bilan aytilgan gap edi buning tagida mana sen o'zing shoir shuncha mehnat qilib oxiri nima bo'lding mana bu yerga kelib shu şu ahvolga tushib o'tiribsanku mehnatingning qadriga yetishdimi mehnatning sovet kishilariga keltirgan shon sharafi baxti shumi degan adolatsizlikka qarshi nafrat inson mehnatining qadr qiymati yo'qligining ifodasi yotardi mening ishim faqat brigadirga emas sherigimga ham ma'qul kelmas unga ham barobar ishlasha oladigan odam kerak edi berilgan ish bajarilmasa sen uning nasibasiga zomin bo'lib mahorka puli ishlashdan ham mahrum qilasan g'altak aravani yurgizolmay bir marta ikki marta yiqilganimdan keyin sherigimning rahmi keldi shekilli shag'al ortishni menga qoldirib o'zi g'altak aravani oldi bu men uchun undan ham og'ir edi chunki menda ha deganda g'altak aravani to'latadigan darajada kuch cho'kich bilan yer qazishga yetarli mador qolmagan edi meni holdan to'yganimni hech narsa qila olmasligimni sezgan sherigim yura qo'limdan cho'kichni olib yer qavlashni ham g'altak aravaga ortishni ham tashishni ham o'zi qila boshladi u hali yosh endi 20 ga kirgan edi u mendan chekish chekmasligimni so'rab shu bahona ikkalamiz bir daqiqa nafas rostlab suhbatlashib qoldik qachondan beri bu yerdasan degan savolimga yura qamalganimga olti yil bo'ldi deb javob qildi yuraning bu javobiga hayron bo'ldim ishonmadim o'zi endi yigirmaga to'lgan bo'lsa qanday qilib olti yil o'tirgan bo'ladi yura yolg'on gapirmagan ekan u g'arbiy ukrainalik bo'lib nemislarning qurshovida qolganlari uchun ota onalarini qayergadir lagerga jo'natib buni esa o'n to'rt yoshida balog'atga yetmaganlar kolonnasiga keyin vatan hoyini sifatida bu yerga yuborilganini mendan olgan moharkasini o'rab aytib berdi bu yerda ishlab topgan puli moharkaga ham zo'rg'a yetardi men bilan sherik bo'lib ishlasa bu puldan ham mahrum bo'lishi aniq edi men buni istamasdim bu begunoh yoshlikdan ota onadan mahrum bo'lgan bu sho'rlikka rahmim keldi qo'lim qabaradimi boshim aylanib yiqilamanmi o'zim uchun bo'lmasa ham sherigimning nasibasini qirqmaslik uchun ham ishlashim kerak edi boshqa nima chora qo'limda biror kasbi kor bo'lmagandan keyin yer qazishdan boshqa bu yerda nima ham qilish mumkin qo'limdan nima ham kelardi ammo boshqalardek ishlashga yararli kuch quvvat bo'lmasa xo'sh unda nima chora ishlashga majbursan ammo bu yerdagi qurilish ishlariga yaramasang chi tergovchining menga qo'ygan gunohlarining deyarli hammasi ham to'qib chiqarilgan bo'lsa ham ammo tergov vaqtida unga o'z vatanim xalqimga bo'lgan sadoqatimni tirik ekanman qalamim bilan ijodim bilan isbotlayman deganimda de, u zaharhanda bilan ijodima qalamim bilan emish ijod degan narsani endi xayolingga ham keltirma ha buni kallangdan chiqarib tashla endi bundan buyoq senga qalam emas belkurakni ham ishonmaymiz degan edi de. shu gap to'g'ri chiqdi kishi mehnatdan o'lmaydi mehnat beadat emas bir nafaslik uyqu bir nafaslik dam olish senga madad bo'ladi mehnat yukidan xoli qiladi ammo qalbingga otilgan haqorat yukidan qochib qutulmoq mahol u seni bir daqiqa xoli qo'ymaydi uyqungda ham o'ngingda ham hordiq chog'ingda ham seni tark etmay kemiradi ado qiladi qulni hayol o'ldiradi deganlari shu emasmi gunohi bor odam vijdoni bo'lsa mehnati bilan emas o'limi bilan ham gunohini oqlashga rozi bo'ladi har qanday mashaqqat mehnatga chidaydi bardosh beradi buning huzuri bor mashaqqat chekkan saring gunohing yuvilgandek yengil tortasan bardamlashasan ammo bu yerdachi qilmagan qaysi gunohingni mehnating bilan yuvishing kerak senga qilgan tuhmatlari nomingni aytishdan jirkanib qilgan malomatlari uchunmi peshana peshanayu yelkalaringga bosilgan tamg'alar badaligami lagerga kelganimning birinchi kunlaridanoq insoniy qiyofadan ota onam umid bilan qo'ygan ismimdan mahrum qilishib mahbuslik tamg'asi bosildi mahbuslik liboslarini berishdi oyoq kiyimi sifatida o'likdanmi tirikdanmi qolgan teshiklaridan sim o'tkazilgan eskirib bujmayib ketgan botinka yomg'ir qorda kiyish uchun ming yamoq paxtalik shim telegreka o'zimga mutlaqo loyiq bo'lmagan bu Bo vaqtda vaznim ellik kilogram atrofida edi hilpillagan pochalari uzun jamakor bosh kiyim sifatida lagerning mashinalari tikkan qalpoq uning ustidan kiyish uchun boshlik buni birinchi eshitishim brezentdan qilingan qo'lqoplardan iborat edi bu yerning qoidasi shu sening ixtiyoringda hech narsa yo'q berganini kiyib berganini yeysan qor yomg'ir joningdan o'tsa yama yasqab bo'lish bu sening o'zingga bog'liq kiyimlarni olganingdan keyin qor yomg'irda ham ketmaydigan bo'yoq bilan ichki kiyimingdan tortib ustki kiyiminggacha hatto bosh kiyim shimlaringni ko'rinadigan old qismiga yelkalaringga noming o'rniga o'zingga qo'yilgan raqamni yozishadi shu bugundan boshlab ota onang qo'ygan nom bilan xayrlashasan seni kimliging shu bugundan boshlab yelkangga yozilgan raqam bilan yuritiladi bu seni inson nomi bilan atashga ham munosib ko'rmaslik odam qatoridan chiqarilganligingga ishora edi kiyim kechaklar yamog'iga chidash mumkin chidaysan ammo sening insonliging sening qalbingga bosilgan haqorat tamg'asini ko'tarish unga chidash qaysi gunohimga qaysi yovuz qilmishimga axir bu haqoratlar qaysi axir sen har qanday jismoniy mashaqqat har qanday ruhiy haqoratlarga chidashga mahkumsan otilmay qolgan tirik murdalar deyilishining ma'nosi ham axir shunday emasmi bu lagerdagi mahbuslar posilka olish uydagilar bilan ko'rishish u yoqda tursin bir ellik xat yozish nima degan narsa shundan ham mahrum qilinganku sening o'lik tirikliging qayerda ekaningni birov bilmasa shuning o'zi tirik murdalik emasmi til zaboning bo'lsayu dilingdagini olmasang biron dardkashing bo'lmasa imkoniyatlaringning hammasidan bir varakayiga mahrum bo'lsang tirikliging inson bo'lib yurganing qayoqda qoldi tiriklar qabristoni deyilishining sababi shunda emasmi agar bordiyu nohaq qamaganlarni biror tashkilotga yozgudek bo'lsang u mahalda oilang yor birodarlaring qarindosh urug'laringga xat yozishdan mahrum bo'lasan chunki senga bir ikki yilda bir marta xat yozish huquqi berilgan nega nima uchun maqsad nima bu qiynoq nega qarindosh urug' bola chaqang sendan umidini ussin uchunmi jismoniy azob yetmagandek ruhiy azoblash uchunmi bu yerda avgustning o'rtalaridan kunlar sovib qor yog'ib qish boshlanadi shimolning kishini o'chirib ketgudek bo'ronlari boshlanadi bir necha oydan beri botmasdan ufqlarda aylanib yurgan quyosh endi butunlay ko'rinmay 6 oylik qutib tuni boshlanadi garchin hozircha quyosh qor bo'ronlari orasida miltillab ko'rinib qo'ysa ham ammo butun zulumat, butun qorong'ulik mening qalbimga mening o'ylarimga cho'kkanda bir men emas menga o'xshash baraklarda yotgan ming minglab tutqunlarning qalbini qon qaqshatardi qishning qahraton bo'ronlari saraton jaziramalariga kishi chora topadi ammo haqorat xurliklar, ruhiy azoblar seni kemirib beiloj qolasan yura bilan birga ishlash ham ortiqcha nasib etmadi mening qornimdan past qismida og'riq paydo bo'lib sanitariya bo'limi bor lagerga olib ketishdi shu sabab bir ikki kun lagerda qoldim vrachlar biror jiddiy kasal topolmadi qorindagi og'riq yog'sizlik quvvatsizlikdan bo'lib buning birdan bir chorasi yog'liq narsa yemak yoki bandaj taqib ishlash edi yo'q yog'ni qayerdan topasan bir oyda bergan pullari moharga, yarim kilo mol yog'i yarim kilo qand olishga bazor yetadi ikki chaqmoq qandni alyumin krujhkaga solib qotib ketgan mol yog'ini saryoq o'rnida shuni ham topilganiga shukr qilib bir mahal yeyar edim so'qimga so'yiladigan molni kerak bo'lgani uchun parvarish qilinganidek mening ham mehnatim zarur bo'lgani uchun bandajni o'zlari topib berishdi bandaj bilan ham g'altak aravani ko'targanimda oshqozon ichaklarim pastga sirg'alib tushgandek qornimda sanchiq paydo bo'lardi men ishga chiqqanimda sherigim yura yo'q edi uning isitmasi baland bo'lib qayt qilishiga qaramasdan sen yoshsan o'lmaysan deb ishga chiqarishgan ko'richagi yorilib o'zidan ketgach ishning oxirigacha bir chekkaga yotqizib qo'yishgan ammo o'ziga kelmagan vrachlar chopib kelardi deysanmi lagerga o'ligini olib kelishgan lagerda o'limning sababi sababimaydi bilgan biladi bilmagan yo'q oyog'iga nomer bog'lab qayergadir olib borib yalang'och kafan qayoqda kiyimlarini yechib olib ko'mib keladilar bu yerda o'lgan bebaxtlar ikki gaz kafallik dokadan ham benasib bo'ladi bu yerdagi mahbuslarni o'limga loyiq odamlar deb qaralgani uchun operatsiya qilinganda tuzalguncha oylab yotish kerak bo'lsa ham bir haftagacha yotqizmay o'lsa ishda o'lsin deb ishga haydashardi ayniqsa yolg'on ovqat 10-12 soatlik og'ir mehnat sababli dabba shurrasi tushish bilan operatsiya qilinadiganlar ko'p bo'lardi vaqtidan ilgari ishga chiqarib operatsiya qilingan joyi so'kilib sochilib ketib to o'lguncha qayta qayta ochib tikilaverardi ammo ishdan qolmasligi kerak men bunday bevaqt xorzor kafansiz ko'milganlarni o'ylar ekanman yo'q bo'lib ketgan abdulla qodiriy akmal ikromov usmon nosir kabi qator qator o'zbek xalqining aziz buyuk farzandlari xayolimdan tinchlik bermay o'taverardi ularning o'lim oldida haqsizlikdan qilgan ohu nolalari qarg'ishlari eshitilaverardi o'zimning alamlarim ham unutilib ketardi dunyo shu ekanda insof kutib bo'lmaydi degan fikrga ham kelib qolardim shunday choqda bandaj taqib yurishim ham o'z ahvolim ham bir birdam unutilardi bu yerda ertaga nima bo'lishingni bilmay umring omonatdek yashaysan har kuni har soatda kutilmagan bir fojia baxtsizlik ustiga bir baxtsizlik otilmay osilmay qolgan tirik murdalar deganlaridek tirik qolganlar bu yerda konvoylar tomonidan otilib ketadilar ertalab soat oltida turgancha kech soat sakkizgacha tik oyoqda ishlaymiz ertalab nonushtaga bir cho'mich yog'siz so'k yoki so'li bo'tqani yegach darvozadan chiqish oldidan minglab mahbuslarni qor yomg'ir ostida qayta qayta brigadasi bilan birma bir sanab chiqish oldidan gapni to'xtatinglar qatordan bir qadam orqada qolish yoki chetga chiqish qochish hisoblanib ogohlantirmasdan o't ochiladi qani yurlaring degan har kungi buyruq bir necha marta takrorlanadi bular hammasi asabingni buzib mahbusligingni eslatib turish uchun qilinadi bizlar ishlaydigan qurilish maydoni lagerdan ikki uch kilometr narida bo'lib yomg'irli kunlarda ivib sasib u yerga yetguncha chalajon keksa menga o'xshash bandaj taqib ishlaydigan odamlar holdan toyardi o'z nafsini o'ylagan brigadirlar ahvoling bilan hisoblashmaydilar bizlar ishlaydigan joydan bir oz narida xotin mahbuslar ishlashardi garchan bizlar ularni ular bizlarni ko'rmasalar ham lekin vaqti vaqti bilan nola to'la faryoddan iborat xudoga yolvorib bizlarni kim ayirdi kim qildi bizni judo jazosini o'zing ber mehribonim qodir xudo deb aytgan ashulalari eshitilardi ammo ashula oxiriga yetmasdan soqchilar ularning nafaslarini o'chirardi xudoga yolvorib faryod chekayotgan bu munis ayollar kimlar bular urush davrida nemislarning qurshovida qolgan shuning uchun vatan hoyini yoki josuzlikda ayblanganlar edi deyarli ko'pchiligi ukraina belarussiya boltiq bo'yidan kelgan sho'rlik xotin qizlar yaqindagina o'z tug'ishgan singlisini shu lagerga kelganligi daragini topib juda bo'lmasa ovozini eshitib hol ahvol so'rash niyatida devor yoniga yaqinlashganda uni ko'rgan soqchi otib tashlagan mashinasining ustiga chiqib onasi bilan so'zlashmoqchi bo'lgan shofyorni otilib o'lganiga hali bir oycha ham bo'lgani yo'q singlimni ko'raman xotinimni bir marta ko'rsam armonim yo'q deb otilib o'lganlar bir yilda bir necha marta bo'lib turadi ammo shunga qaramay xo'rlik hijron jonidan bezdirgan visolga tashnalar tavakkal qilishdan toymasdilar tiriklar qabristoni deyilishining sabablaridan biri ana shu emasmikin afsuski bitta emas bu yerda ajalingdan besh kun oldin o'lib ketadigan voqealarni har kuni kutsa bo'lardi har kuni bir fojia birov otilib birov yuk ko'taradigan krandan yiqilib kimdir yetmish darajali sovuqda o'pkasimi nozik joyinimi sovuqqa qoldirib o'lib ketaverdi bu yerda o'libdi degan ovozni eshitasanu nega degan gapni qayerga qachon dafn qilinganini bilmaysan bu yerda o'lding tamom bu yerda sening ixtiyoring tirigingda ham o'ligingda ham lager boshliqlarining ixtiyorida xudo umr bersa bir mo'jiza yuz berib qutulib chiqarman deb umid qilasanu ba'zan mening boshimda ham mana shunday bevaqt ofatlar o'limlar tashvish solgan damlar tez tez bo'lardi yer qazish g'altak arava tashish ishlariga yaramaganimdan keyin yengilroq qor yomg'irdan panaroq deb santex montajchilar brigadasiga o'tdim mahbuslar uchun yengil ish bo'ladimi yengili shuki ishlaysanu okay, faqat o'lmaysan men qiladigan ishim yangi qurilayotgan binolarga radiatorlar o'rnatish uchun joy tayyorlash bir qo'limda shlamburg g'isht devorlarni o'yish uchun trubadan qilingan uch tomoni tishli asbob bir qo'limda o'n o'n besh kilogram bolg'a kichkina yengil bolg'a bilan shlamburni urib devorni teshib bo'lmaydi g'isht devorlarni o'yib avval unga yog'och qoziq keyin kranshteyn qoqib chiqaman albatta o'n soat bolg'a bilan g'ishtni o'yib mo'ljaldagi ishni bajarish uchun ham hamma qatori kuch bo'lishi kerak bo'lmasa moharka puli ham ololmaysan kuning lagerning bir cho'mich botqasiga qoladi yo shu bilan yashashga yo ya mehnatga chidashing kerak lekin 45-50 daraja sovuq hali eshik derazalari qurilmagan hamma yog'idan shamol g'urullab turgan binoda 10-12 soat davomida och nahor 15 besh kilogrami bolg'ani ko'tarib urish bandaj taqib yurgan men uchun og'irlik qilardi nihoyatda og'ir jismoniy mehnatda qolganimdan xabardor bo'lgan 7-8 yildan shu lagerda mahbuslikda umr o'tkazayotgan toshkentlik vrach turg'un alimuhammedovning rahm shafqati sabab bo'lib yengilroq ishga navbatchi santexmontajchi bo'lib ishlashga o'tdim ammo yengil sanalgan bu yumushning hatto o'limimga ham rozi qiladigan azob uqubatlari bo'lishini bilmagan ekanman garchand menga begona bu hunar jismoniy jihatdan asriy muzlikni cho'kich bilan kavlashdan ko'ra yengil usti yopiq ustaxonada bo'lsa ham ammo tutqunlik lager hayotidagi kutilmagan azoblar dahshatli desalar bo'lardiki ba'zan yigirma besh yil qamoqda o'tirishga ham rozi bo'lib ketarding men navbatchilik qiladigan ustaxona lagerdan bir ikki kilometr narida edi sovuq qirq besh ellik darajaga yetib qor bo'ronlari boshlangan kunlari mahbuslar ba'zan ishga chiqarilmasdi bo'ron vaqtida sovuq 50-60 darajadan oshardi ammo menga o'xshagan tungi navbatchilar temirchilik kabi kasb egalari qurilishga ertangi zarur narsalarni tayyorlash uchun har qanday ob havo sharoitida ham ishga chiqishga majbur edi shunday kezlarda qo'llarida avtomat va itlar ushlab qurollangan nazoratchilar bizlarni safga da har doimgidek bir qadam safdan tashqariga chiqish yoki orqada qolish qochish hisoblanib ogohlantirilmasdan o't ochiladi deb yurishga buyruq berishardi atrof tep tekis tun qorong'u zulmat dahshatli qor bo'roni atrofingda och bo'ridek uvullar ustimizda lager bergan paxtalik telegreka yoki jun po'stin paxtalik shim uning ustidan brezentga o'xshash matodan jamoqor shim yamoq yamoq kigiz etik qo'lqop bulardan tashqari o'zing orttirgan yoki uydan yuborilgan issiq kiyimlarga o'ralib olganimizga qaramay bo'ronning zo'rligidan qor ichimizga kirib qolganini bilmay qolardik ikki ko'zdan boshqa hamma hammayoq o'ralgan bo'lib ochiq qolgan yeringni bir damda sovuq urib ketardi dahshatli bo'ron esa ko'z ochirmasdi sovuqdan yoshlangan ko'zlarida kipriklar yong'oqning yarim pallasidek muzlab qolardi bir qadam oldinni ko'rish ham og'ir edi shunday vaqtlarda yanglishib safdan bir oz tashqariga chiqdingmi hayoting tamom qochgan hisoblanib ogohlantirmasdan otib tashlaydi o'lib ketish hech gap emas sen uchun hech kim javob bermaydi meni mana shu bevaqt o'lim xavfi tashvishga solardi umr bersa yigirma besh yilda ham qamoqdan qutulasan bunday tasodiflardan o'lib ketishni har daqiqa kutish mumkin edi juda quvvatim ketib qolgandi kuchim boricha qor bo'ron va sovuq bilan olishib safdagilarga yetib yurishga harakat qilardim bir kuni sovuqdan ikki ko'zim yumilib muzlab qoldim muzni olsam kipriklarim uzilib chiqadi noilojlikdan yonimdagi sherigimga meni ushlab bor dedim bizning o'zaro gaplashganimizga ko'zi tushgan kolonna boshlig'i nimadandir shubhalanib tikonli sim darvoza oldiga yaqinlashganimizda bizni to'xtatib hammang o'tir tursang otilasan deb buyurdi nachora hamma o'tirdi kimlarning oyoqlari ba'zilarining yuzlarini sovuq oldi men esa ustaxonaga eson omon o'lmay tirik kelganimga shukr qilardim chunki qamoq muddati tugab endi ozodlikka chiqish paytida bekordan bekor qancha mahbuslarning o'lib ketganiga guvoh bo'lganman ular kimlar edi bular 10-15 besh yil lagerning og'ir mehnatini qilib holdan toyib yiqilgan armiyaning keksa generallari bular butun krasnoyarsk o'lkasidagi shaharlar katta katta qurilishning butun loyihalarini tayyorlab beruvchi 25 yilga hukm qilinib lagerning butkasini yib yashovchi mashhur memorlar injener sho'rliklar edi norilsk poselkasi deb ataluvchi shaharni poydevoridan tortib to ta, tomigacha yopib bitirib beradiganlar ham eng xarob xo'rlik va azoblarda yashaydiganlar ham shular edi bular tabiatdan mehnat azobini birov zo'rlamasa ham o'zlariga o'zlari sotib oladigan odamlar bular chala cho'lpo qo'l uchida xo'ja ko'rsinga ish qilishga o'rganmagan vijdonli odamlar xom xatala ishga ko'ngillari to'lmay bo'lgancha bo'lar menga nima deyish xayollariga kelmaydigan hatto ish vaqtida mahbus ekanliklarini ham esdan chiqarib o'zaro janjallashishga ham boradigan fidoyi kishilar edi chunki ular halollikka o'rgangan odamlar shunday odamlarni qo'shni lagerdagi ishlasa ishlab ishlamasa bir birining narsasini o'g'irlab qimor o'ynab yashaydigan muttahamlar xalq dushmanlari fashistlar deb devor orqasidan haqorat qilib o'zlarini esa bizlar o'g'ri bo'lsak ham xalqning do'stimiz deyshardi. bu o'g'ri muttahamlarning haqoratlari yetmagandek siyosiy mahbuslar qurgan shaharlarni radio markaziy gazetalarda sharmandalar chek komsomollar otryadi deb atashar komsomollar o'zlariga topshirilgan obyektlarni muddatidan ilgari sharaf bilan topshirdi deb hamma yoqqa jar xabar, ham solishardi bundan bexabar odamlar bunga ishonsalar ham ammo bu ishlarni kim qilganini o'z ko'zlari bilan ko'rib guvohi bo'lgan shu yerlik aholi komsomollarning o'zlari gazeta radiodagi bu axborotlarni o'qib nima deb o'ylardi garchi mahbuslarning xizmatlari aytishga munosib ko'rilmay sir tutilsa komsomollar qilmagan ishni ular qildi deb yolg'on ishlatishning nima zarurati bor edi bu yoshlarni yolg'onga o'rgatib rostgo'y odamlarni g'azablantirmaydimi ana shu fidoyilar esa bu yolg'onlarga tabiiy bir hol deb qaraganlaridanmi yoki bunday yolg'on axborotlarga o'rganib qolganlaridanmi tabiatan pishiq ish qilish qonlariga singib ketgandanmi g'azablanish o'rniga hatto ish vaqtida bir birlari bilan bunday qilma bunday qil deb yoqib bo'g'ishgudek bo'lardilar chunki dushman sanalgan bu odamlar aslida halol vijdonli e'tiqodi butun odamlar edilar qor bo'ronlarida yurolmay beixtiyor safdan chetga chiqib konvoylar otib tashlagan odamlar ham shunday halol vijdonli odamlardan edilar o'sha oltmish darajali sovuq qor bo'ronli tunda ikki ko'zim yoshdan yong'oqdek yong'oqdek muzlab kalovlab yurolmay qolganimda ustaxonagacha meni yetaklab borgan navbatchi temirchilar moldaviyalik misha bilan yodimda yo'q polyakmi ukrainalik peritulalar halolligi vijdonli bo'lganlari uchun qamalganlardan edilar bularni tungi ovqat vaqtida bir birlarini g'ajigudek janjallashganlari hali esimda nega janjal nimadan ikkalasi mahbus ikkalasi bir biriga begona boshqa boshqa millat ota bobosining molini talashadimi lagerda ha halollikka o'rgangan vijdon amri bilan to'g'ri ish qilishga odatlangan va shundan orom oladigan odam hech mahal o'z ixtiyori bilan qiyshiq ish qilmaydi haromga qo'l urmaydi bu ikki temirchining janjali ham mana shundan biri bunday qilsa yaxshi bo'ladi desa bunisi bunday qilsa deb bahslashishadi buni qarang ikkisi ham mahbus ikkalasi ham qilmagan gunohlari uchun o'n o'n besh yilga hukm qilingan taajjubi shundaki ularni begunohdan begunoh qilmagan davlatning ishi uchun shunchalik jon kuydirib bir birlari bilan yana sanmanga borsalar bunday xolis bunday beg'araz odamlarni qamash emas qadrlab boshga ko'tarish kerak emasmi nahotki shular o'z vatanlariga yomonlikni ravo ko'rsalar bu kunlar o'z boshimga tushgunga qadar ko'plar qatori men ham xalq dushmani bo'lib qamalganlarga ba'zan ikkilanib biror aybi bo'lsa kerak deb qarardim hatto hibsga olinganimning dastlabki paytlari o'zimdan boshqa kgb qamoqxonasidagilarga ham ayniqsa vatan urushi davrida xoinlikda ayblanib qamalgan lagerdagilarga sovet davlatining ashaddiy dushmanlari deb jirkanib qarardim dushman kim vatanni har qadamda zavolini o'ylaganmi yoki uning manfaati uchun qamab qo'yganda ham shu yer shu zamin mening vatanim deb jon kuydirganlarmi kim axir kim xalqning dushmani bu savollarga o'z o'zimcha javob o'ylab ellik oltmish darajali sovuqda qirq yamoq uvadalarga o'ralib jir jirdoni yo'q quruq suvda qaynatilgan sulini pachaq pachaq alyumin miskadan qoshiqsiz ho'plab o'tirgan peritola bilan mishaga tikilib halollik e'tiqod kishilardagi yaxshi fazilatlarni naqadar oyoq osti xor qilinganidan dod solishimni ham bilmasdim men peritoladan qamalganiga qancha bo'lgani shunday mehnatkash halol odam bo'la turib shikoyat yozganmi yozmaganini so'raganimda u zaharxanda bilan kimga nima deb yozaman meni nohaq qamadilaring debmi nohaq qamaganlarini o'zlari bilishmaydimi yoki mo'ylovga arz qilsammi stalinni lagerdagilar nomini aytmay mo'ylov laqabi bilan atardik dedi dedida nima uchundir qah qah urib kula boshladi mana mo'ylovga arz yozganlarning bittasi shumi deb yonidagi baland bo'yli moldaviyalik mishani ko'rsatdi men bu haqda og'iz ochganimga ming afsus qildim mishaning unutilgan dardlarini yangiladim eskirgan yarasini tirnadim faqat unga emas o'zimga ham ortiqcha dilsiyohlik orttirdim bizlarga arz dod qilish hukm xato deb shikoyat yozish mumkin emas bizlar umrbod qamoqqa mahkum odamlarmiz shuni bilasanmi bizlarni hukumat dushman deb qamagandan keyin dushmanning gapiga ming haq bo'lsang ham ming dod desang ham ishonadimi ishonmaydi ishonmaydi bu gaplarni u shunday g'azab bilan aytdiki nazarimda bu gapni qo'zg'aganim uchun qo'lidagi miska bilan meni urgudek edi mishkaning qamalgandan keyingi hayotidagi baxtsizliklarga moskvaga yuqori tashkilotlarga yozgan shikoyati sabab bo'lgan ekan bizga shikoyat yozish mumkin emas deganining sababi odatda sakkiz o'n yil muddatga qamalganlarning deyarli hammasi haqmi nohaqmi norozilik bildirib shikoyat yozishmas ekan chunki yozganing bilan hech mahal biror ijobiy natija chiqmagan hatto shikoyat yozish ular uchun xavfli sanalarkan negaki yozgan shikoyating rahbarlarning nafsoniyatiga digi tegib senga nisbatan yana ham nafratini qo'zg'atarkan sening shikoyatingni ular dushmanlarning sovet qonuniga bo'lgan ishonchsizligining yana bir belgisi deb qabul qilib qamoq muddatini kamaytirish o'rniga ustiga ustak qo'shib qo'yarkan mana shunday insofsizlik mishaning boshidan ham kechibdi misha lagerda 6 yil o'tirgandan keyin o'zining halolligi mehnatkashligi avvalo begunohligiga ishonib qolgan 4 yilini olib tashlashni so'rab davlat ham insofga kelib qolgandir degan niyatda sssr bosh prokuroriga shikoyat yozibdi shikoyatni olgach qaytadan tergov boshlab shikoyat yozadigan xalisenmi deb yo'q gunohlarini zo'rlab bo'yniga ilib lagerda o'tkazgan 6 yilini ham bekor qilib yozgan shikoyatiga qaytadan 10 yil qamoqqa hukm qilindi deb javob berishibdi mana senga arz qilishning oqibati mana adolat katta umid bilan bir marhamat kutib arz yozgan misha bu javobni olgandan keyin dunyoda haqiqat borligidan umid uzib bundan buyoq didor ko'rishish yo'q deb o'sha kundan boshlab oilasi bilan aloqasini butunlay uzgan ekan qanday dahshat axir bu o'zini o'zi tirik ko'mishku mening yuzimga tepgan cheksiz qayg'u va umidsizlikni sezgan piritula sen mishaning gapidan cho'chima sening muddating yigirma besh yil ekan arz dod yozasanmi shikoyat qilasanmi insof berib kamaytirsa kamaytiradiyu ustiga qo'shib qo'ymaydi nimani qo'shadi yozsang hech narsa yo'qotmaysan deb taskin berib lagerda yasalgan qo'lbola kastryulkadagi ovqatning qolganini miskaga solib icha boshladi bu gaplarni eshitib men o'zimcha o'n yil hukm qilinganlar qayta diydor ko'rishishdan umid uzib o'zlarini o'ldiga chiqarsalar yigirma besh yilga hukm qilingan men xotinim bola chaqalarim bilan qayta ko'rishishdan qandoq umid qilay mening dunyoyim bu to'rt tomoni tikonli sim bilan o'ralgan devor uvada kiyim yemishim arpayu so'k xayolimda birdan bir narsa xotin bolalarim erkinlik ammo ozodlikda yeb ichib to'yyu tomoshalarda bezanib yurganlarning o'y xayollari chi xonandayu sozandalarning dilni qutiqlovchi kuylari yangraganda nozu ne'matlarga to'la dasturxon atrofida o'tirib raqslarga tort tort bo'lib qiyqiriq avjga chiqqanda nahot bizlarni birov esga olsa noumid shayton peritula aytgandek karnaychidan puf shikoyat yozsam nima yo'qotaman bordiyu shikoyatimga gunohi yo'q ozod qilinsin yoki qamoq muddati qisqartirilsin juda bo'lmaganda surgun bilan almashtirilsin degan javob kelib qolsaya axir hayotda ne ne mo'jizalar ro'y bermaydi shikoyat yozishdan o'zga nima chora yigirma besh yil qayoqdayu o'n yil qayoqda oh ah, banda nimalarga ko'nikmaydi no